haydovchilar diqqatiga. Joriy yilning 10 va 11 noyabr kunlari Samarqand shahrida o'tkazilishi rejalashtirilgan Turkiy davlatlar tashkilotining 1 sammiti munosabati bilan Samarqand shahriga kirish yo'llari vaqtinchalik yopiladi. Shu munosabat bilan viloyat hududidan tranzit o'tuvchi transport vositalari uchun aylanma harakat tashkil etilganligi va maxsus flyerlar ishlab chiqilganligini ma'lum qilamiz. Haydovchilar flyerdagi QR kod orqali yo'llarda harakatlanishlari uchun ruxsat etilgan aylanma yo'llardan mobil ilova orqali ham ko'rishlari mumkin. Hurmatli yurtdoshlar va yurtimiz mehmonlari, belgilangan tartib va qoidalarga barchamiz so'zsiz amal qilaylik.